Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Qozog'istonda qo'shni davlat fuqarolari ham qo'lga olindi. Toshkentda otishma sodir bo'ldi. Qozog'istonda 10-yanvar umumxalq motam kuni deb e'lon qilindi. U betob. Nursulton Nazarboyevning qayerda ekanligi ma'lum bo'ldi. Qozog'istonda talonchilar rejissyor va musiqachi Saken Bitayevni o'ldirdi. O'zbekistonda Al Saxon benzini narxi pasaydi. Rasul Kusherbayev: Qozog'istondagi voqealar meni va oilamni xavotirga solmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Qozog'istonda qo'shni davlat fuqarolari ham qo'lga olindi. Qozog'istondagi tartibsizliklardan so'ng mamlakat huquq-tartibot organlari 4.2000 ortiq odamni hibsga oldi. Ular orasida qo'shni davlat fuqarolari ham bor. Bu haqda Respublika Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Politsiya 4266 kishini qo'lga olgan. Ular orasida qo'shni davlat fuqarolari ham bor, deyiladi TASSning Qozog'iston ichki ishlar vakiliga asoslanib tarqatgan xabarida. Ichki ishlar bo'limiga ko'ra, Almatadagi qishloqlardan birida 100 ortiq odam ushlangan. Shuningdek, Jambildagi qishloqlardan birida ham qurol-yarog' ombori topilgan. Bundan tashqari, texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan birida Almatadagi politsiyachilar patronlar, o'q-dorilar va o'g'irlangan mol-mulklarni tortib olgan. O'zbekistonda Al Saxon benzini narxi pasaydi. Bugun 8-yanvar kuni O'zbekistonda Al Saxon markali avtomobil benzinining narxi 6.3%ga pasaydi. Bu haqda Respublika tovar xomashyo birjasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Al Saxon markali avtomobil benzinining narxi mahsulotning 1 tonnasi uchun 7474.4 so'mni tashkil qilgan. 7-yanvarga nisbatan 6.3%ga kamdir. Ma'lumot uchun, Al Saxon markali avtomobil benzinining birjadagi narxi litrga o'tkazilganda mahsulotning 1 litri taxminan 5700 so'mni tashkil qiladi. Qozog'istonda 10-yanvar umumxalq motam kuni deb e'lon qilindi. Amaldagi prezident Qosim-Jomart To'qayev so'nggi kunlarda Qozog'istonda ro'y bergan tartibsizliklar ortidan ko'plab fuqarolarning halok bo'lgani munosabati bilan 2022-yilning 10-yanvar sanasini butun mamlakatda umumxalq motam kuni deb e'lon qilish to'g'risida qaror qabul qildi. Rasul Kusherbayev: Qozog'istondagi voqealar meni va oilamni xavotirga solmoqda. Deputat Rasul Kusherbayev Qozog'istondagi voqealar haqida yozdi. Qarindosh va do'st birodarlarim, yashaydigan Qozog'istondagi voqealar ko'pchilik qatori meni va oilamizni ham xavotirga solmoqda. Aloqa qilish imkoniyati cheklangani sababli halovatimiz yo'qolgan. Shu kunlarda yana bir bor tinchlikning aslida qanday ne'matligi, oila bag'rida eson-omon turmush kechirish ne'ligini o'ylab ko'rishga to'g'ri kelyapti. Ko'p narsani tushunyapmiz. Qozog'istonda notinchlik tezroq bartaraf bo'lishi, odamlar o'zlarining kundalik tinch turmushiga qaytishini chin dildan istayapmiz. Ayniqsa, ayrim sodda va ishonuvchan insonlarni noma'lum kuchlarning provokatsiyasiga uchib qolishi mumkinligi tashvishga solyapti. Nima bo'lganda ham bo'layotgan ishlar tez kunlarda bartaraf bo'lib, tomonlar o'zaro muloqot asosida yagona maqsad tinchlik yo'lida birlashib, mamlakat barqarorligini saqlab qolishlariga ishonamiz. Fursatdan foydalanib, qozog'istonlik og'a-ini va opa-singillarimizga mavjud vaziyatni bosiqli va zakiylik bilan baholab, zo'ravonliksiz qat'iy iroda bilan yengib chiqishlariga tilakdosh ekanligimizni bildirmoqchiman. Tez kunlarda omonlikda yorug' yuz bilan ko'rishish nasib qilsin deymiz. U betob. Nursulton Nazarboyevning qayerda ekanligi ma'lum bo'ldi. Qozog'istonning birinchi prezidenti elboshi Nursulton Nazarboyev kasalligi tufayli omma oldiga chiqmaydi va so'nggi voqealar yuzasidan bayonot bermaydi deb ma'lum qildi uning sobiq maslahatchisi siyosatshunos Yermuhammed Yertisbayev. Shuningdek, matbuot xizmati Nazarboyev Qozog'iston poytaxtida deb xabar berdi. Nazarboyev xalqqa murojaat qildi. Qozog'istonning birinchi prezidenti elboshi Nursulton Nazarboyev xalqni Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev atrofida birlashishga chaqirdi. Bu haqda uning matbuot kotibi Aydos Ukebay ma'lum qildi. Elboshi barchani hozirgi qiyinchiliklarni yengib o'tish va mamlakatimiz yaxlitligini ta'minlash uchun Qozog'iston prezidenti atrofida birlashishga chaqirdi. Aydos Ukebayga ko'ra, Nursulton Nazarboyev Qozog'istonga do'st bo'lgan davlatlarning rahbarlari bilan bir necha bor telefon orqali muloqot o'tkazgan, ammo bu qaysi mamlakatlar ekaniga aniqlik kiritilmagan. Qozog'istonda talonchilar rejissyor va musiqachi Saken Bitayevni o'ldirdi. Qozog'istonning Almata shahrida rejissyor va musiqachi Saken Bitayev o'ldirildi. Bu haqda uning do'sti jurnalist Donyor Adilbekov o'zining Facebook sahifasida e'lon qilgan. Ta'kidlanishicha, talonchilar Saken Bitayevni otib o'ldirgan. U tez yordam kelmasdan vafot etgan. Adilbekovning so'zlariga ko'ra, talonchilar Bitayevdan mashina tortib olmoqchi bo'lgan. Shuningdek, u Bitayevning ota-onasi o'g'lining jasadini olib ketolmasligini, chunki shaharda o'lim
o'limni hujjatlashtirish uchun politsiya xodimlari yetarli emasligini aytgan. Qayd etilishicha, jinoyatchilar topilmagan. Toshkentda otishma sodir bo'ldi. 2022 yil 7-yanvar kuni soat taxminan 15:00 Toshkent shahrining Yunusobod tumani Yangi shahar ko'chasi bo'ylab 1976-yilda tug'ilgan, kuchli darajadagi mast holatida bo'lgan fuqaro boshqaruvidagi Malibu avtotransporti shu yerda xizmat o'tayotgan yo'l xavfsizligi xodimlarining qonuniy talablarga bo'ysunmasdan o'zgalarning hayotiga xavf solgan holda qochishga uringan. Ichki ishlar vaziri axborot xizmati xabarlariga ko'ra, xodimlar haydovchining noqonuniy harakatlari oqibatida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan og'ir oqibatlarni oldini olish maqsadida belgilangan tartibda o'q otar qurolini qo'llashgan. Natijada avtotransport vositasi majburiy to'xtatilib, haydovchi zararsizlantirilgan. Qurol qo'llanishi natijasida hech kim jarohatlanmagan. Holat yuzasidan Yunusobod tumani prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Qozog'istonga yordam bermoqchi bo'lgan Qirg'izistonning o'zida namoyishlar boshlandi. Qirg'izistonning Bishkek shahrida kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti tinchlikparvar kuchlari tarkibiga qirg'iz harbiylarining ham Qozog'istonga kiritilishiga qarshi norozilik aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Bu haqda mahalliy nashrlar xabar berdi. Qayd etilishicha, Bishkekdagi parlament binosi oldida to'plangan jamoatchilik faollari kollektiv xavfsizlik shartnomasining Qozog'istonda tinchlikparvar kuchlarni qo'llash qaroriga norozilik bildirgan. Aksiyani qo'llab-quvvatlash uchun 20 ga yaqin odam to'plangan. Biz deputatlar fikriga ta'sir qilish uchun yig'ildik. Hammamiz kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti qaroriga qarshimiz, chunki tashkilot kuchlaridan faqat tashqi tajovuzda foydalanish mumkin. Qozog'istonda sodir bo'layotgan voqealar esa mamlakatning ichki murosasidir. Biz bunday vaziyatda Qirg'iziston va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo boshqa davlatlar aralashmasligi kerak deb hisoblaymiz degan aksiya ishtirokchilaridan biri Klara Soronkulova. Alisher Qodirov. Qozog'istondagi tartibsizliklar pastkashliklarning rejalaridir. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari Milliy tiklanish departamenti raisi Alisher Qodirov Qozog'istondagi voqealar haqida fikr bildirdi. Qozog'istondagi tartibsizliklar g'azabli siyosiy maqsadlarga erishish uchun ko'zini yummasdan zahmatkash xalqni qurbon qila oladigan pastkashlarning rejalari ekanligiga shubha yo'q. Afsuski, bunday manruf rejalarga o'yinchoq bo'ladigan qaynoq boshlar doimo topiladi va odatda asl tashkilotchilar chetda qolib, shundaylar oyoq ostida xor bo'ladilar. Yana bir bor isbotlangan haqiqat shuki, odamlarni o'ylantirayotgan, yechimlari vaqt talab qilinayotgan og'ir muammolar talotoplar boshlanishi bilan unutiladi va yashirin maqsadlar oshkor bo'ladi. Ishonchim komil, taraqqiyotning ajralmas sharti tinchlik va barqarorlik ekanligini qozoq qarindoshlarimiz juda yaxshi tushunadilar hamda bu sinovli kunlarni mustahkam iroda bilan yengib o'tadilar.